yangi maktab qurilishi kerak deb o'ylayman. A buni kim qiladi? Kim o'qitadi deydi bola. Xo'sh, ota-onasi o'qitasan o'sha yerga. Suyuti bo'lmasa, issiqlik tizimi bo'lmasa, toki bo'lmasa, qayda o'qitamiz bolalarni? O'zingiz o'ylang-da. 9-sinf bolasi menday bola bo'ladi-da, mana o'tiradi. O'qituvchi deb oldida. Mana sizga rezultat, mana yangi O'zbekiston. Maqom berilishi kerak. Asosiy maktabdan bizga mana shu obshi, umuman mana shu maktabga maqom berilishi kerak. Umumiyatimiz bolalarimiz. Nima uchun hokimlar har haftada bitta maktabga borib o'quvchilarni sharoiti va tarbiyasi bilan shug'ullanmaydi? Axir bolalar masalasi bo'yicha milliy komissiyaga hokimlar mas'ul emasmi? Shu bois maktablarni ham ichki ham tashqi qiyofasini tubdan yangilash, ta'lim sifatini mutlaqo yangi bosqichga olib chiqish bo'yicha katta islohotlarni boshlaymiz. Boshqa yo'limiz yo'q. Mana hozir maktab asosiy stolbadan maktabga asosiy montajlisini tortib qo'yib 2000 so'm so'v. Avunda qanday kompyuter ishlaydi? Qanday svet yonadi? Yana hech kim chiqmaydi. Yaqqa narsamiz agar bir narsa bo'lsa, yana yaqdanki biz avshamiz. Men biz qora qilib yana narsa. Mana mana uje direktor olib qo'yadi. Bir kitob olib o'tirib. Biz o'z otib qoladi, ko'rib, buzuq portlab. Pechka ham bitta pechka rakovaymiz, u ma ishlamaydi. Sizdirmaydi. Achala kurtka kiyib o'tiradi. O'zi birishtirilmak, mana ustozimiz, Qo'chqor ustozimiz o'zi kelib so'zladi mana. Nima uchun hokimlar har haftada bitta maktabga borib o'quvchilarni sharoiti va tarbiyasi bilan shug'ullanmaydi? Axir bolalar masalasi bo'yicha milliy komissiyaga hokimlar mas'ul emasmi? Shu bois maktablarni ham ichki ham tashqi qiyofasini tubdan yangilash, ta'lim sifatini mutlaqo yangi bosqichga olib chiqish bo'yicha katta islohotlarni boshlaymiz. Boshqa yo'limiz yo'q. O'zbekistondagi maktab binolari ta'lim jarayonining muhim jihatlaridan biridir. Qulay va zamonaviy maktab binolari o'quvchilarning bilim olishiga, motivatsiyasiga va umumiy rivojlanishiga to'g'ridan-to'g'ri ta'sir qiladi. Biroq Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanidagi 41-chi maktab filiali hozirda yomon sharoitda va ta'mirga muhtoj. Bugungi lavhamizda maktab binolarining ahvoli, ta'lim sifatiga ta'siri va mavjud muammolarni tanqidiy tahlil qilamiz. Maktab binosi eski joyda joylashgan. Sanitariya va xavfsizlik talablariga umuman javob bermaydi. O'qish xonalarining kichikligi, yorug'lik va havoning yetishmasligi o'quvchilarning diqqatini chalg'itadi va sog'lig'iga zarar yetkazishi mumkin. Bunday sharoitda ta'lim olish qiyinlashadi va o'quvchilarning motivatsiyasini pasaytiradi. Yangi maktab qurilgan deydi, yangi maktab 80 o'rinli deb qurilgan deyapti. 80 o'rinli bo'lgan bu boshlang'ich maktabga qurilgan. Katta sinflar uchun emas. Hamma elementar boshlang'ichniki, kattalik emas. Bu maktabda bu maktab 2020 yil ishga tushildi sentyabr oyi. Lekin bu ham pullar o'tar o'ziga yetadi. Hozir mana o'zingiz bir ko'rasiz, hozir bir ko'rasiz. Masalan, maktabga mumkinmi montajni sib tortish? Mana hozir maktab asosiy stolbadan maktabga asosiy montajlisini tortib qo'yib 2000 so'm so'v. Avunda qanday kompyuter ishlaydi? Qanday svet yonadi? Xo'sh, hozir o'zingiz masalan rahbar bo'lganingizda issiqxona xonaga o'tirishingiz mumkin-da. Lekin mana bu yerda 80 bola, 80 ta o'quvchimiz desak-da, mana 80 ta o'quvchimiz bor 9-sinf sib ketsak. Maktab ta'mirga muhtoj. Qisqa muddatli ta'mirlar o'rniga doimiy va sifatli ta'mirlar amalga oshirilmayapti. Maktab binosining infratuzilmasi ham ko'plab muammolarga duch kelmoqda. Sport zallari, kutubxonalar va laboratoriyalar yetarli emas. Bu esa o'quvchilarning turli faoliyatlarda ishtirok etish imkoniyatlarini cheklaydi. Shuningdek, ota-onalar maktab filialida 10-chi hamda 11-chi sinflar ochilishini istayapti. Sababi, maktabga borish uchun farzandlari 5 km masofani bosib yurishlari kerak. Tongi 6-dan 2 soatlik yo'lga qatnab o'qish oson bo'lmayapti va bu bolalarning bilim olishiga salbiy ta'sir ko'rsatyapti. Yana bir tomoni, yomg'irlar mavsumida maktab yo'lini sel bossa, o'qishga qatnash imkonsiz. Qizlarim qanchadan
Uylarınıza kaçın, neç kilometr sizlerde? Bir kilometr mi, iki kilometr mi? Rızlı kışlarımızda bana. Rızlı kışlarımızda böyle yaptık. Neç kilometr? Bir kilometr. Bunun için her kızdı ki? Bunun için rızlı kışlarımızda. Sen 5 kilometre borasan mı? Tamam. Yürü bulması oturup alıp geçse, kışlarımızda böyle yaptık. Zamonaviy ta'lim jarayoni uchun zarur bo'lgan texnologik resurslar va o'quv materiallarining yetishmasligi ta'lim sifatini pasaytiradi. Meni mahallangi problemam yo'q. 40 yillik gapni qo'zg'ab, men daraxtni tup turdim. Kim daraxtdan foyda? Bizaga bolalarimizdan foyda. Daraxtdan hech kimga foyda. Bugun bargini tukadi, itta yozadi bu. Lekin bolalar bir martaga bilim oladi. O kimni mavzusi? Kimni donosi? 70ga kirgan, 70ga kirgan direktorimiz hozir. Shu narsani aytyapti. Bizaga o'rnak bo'lishdi o'rniga. To'xtanglar, sizlar mana nima qilinglar? Sizlar bunday qilinglar deb o'rniga men buni qilib bergan. Millat toshini pishiryapti. Men kecha kunduz bordim. Birinchi marta direktorda oliga borib, o'zimni fikrim mana shunaqa bo'ldi. Endi qolgan qishloqda fikrini bilmayman. Yana maktab direktoriga o'tgan yili maktab ochilgan kuni, ochilgandan 1-2 kundan keyin, sentyabr oyida qishloqimiz ayollar bordik. Direktor oldiga kirdik. Bizni mana shunday problemalarimiz hal qilib bering. Shunday maktabimiz kamchiliklar bor deb aytdik. Aytdi, hal qilib beramiz. Unday-munday faqat mendan o'tib boshqa joyga ariza bilan murojaat qilsang, hayotda yo'q deb aytdi. Qo'rqitish deb aytdi. Nima uchun bo'ladi? Qo'rqitish. Men 2-3 ta ota-onani yig'ib maktabimizga domlalar kirmadi 5 kun domlalar kirmadi. Men borib pastki maktabga bordim. Borsam Domilla aytyaptiki, menga studiy domillarni 1-sinfga sinfga qo'yyapti. Mumkinmi shu narsa? Mumkinmi? Studentni qo'yib qo'yibdi. Hozir meni bolamga kiring, mana 1-sinf shu yerda student, 5-kurs studentdan qo'yib qo'yibdi. Siz maktabga borgan vaqtingiz men ham direktorni oldiga edim. Direktor unaqa ham popisa qilgan. Yo'q, popisa qildi. Qani borgan ota-onalar hozir birontasi kelmadi. Men uni isbota menga aytdi shu gapni. Meni telefonimga ham yozildi u gaplari. O'qituvchilar maktab binolarining sharoitiga bog'liq holda o'z faoliyatlarini amalga oshiradilar. Ularning malakasi va tayyorgarlik darajasi kam bo'lsa, bu ta'lim sifatini pasaytiradi. Maktab binolari qulay bo'lmasa, o'qituvchilar ham o'z ishlarini samarali bajara olmaydilar. Maktabda xonalar yetishmasligidan kelib chiqayotgan yana bir muammo shundaki, 2-chi va 4-chi sinflar bir xonada o'qishga majbur. Kutubxona, sportzal, zamonaviy ta'lim texnikalari yo'qligi haqida kuya gapirmasa ham bo'ladi. Vaalaykum assalom. Assalomu alaykum ustoz. Bizlar darslar bo'ldik. Hozir mana shu ta'limni kelajak yoshlarini kelajakda yaxshi bir tarbiya, katta insonlar bo'lsin deb keldik. Opa, hozir bizda shunaqa ma'lumotlar bo'lyaptiki, 2-chi sinf ham 4-chi sinflar birlashib dars o'tyapti degan holat bo'lyapti-da. Bu qay darajada to'g'ri? Hozir 2-chi sinf programmasi bilan 4-chi sinf programmasi tubdan farq qiladi. Va bu qonunda qay darajada to'g'ri? Chunki hozir qonunda belgilangan gap, qaysi qonun desak, zam direktor javob bera olmayapti. Qaysi qonunda borki shunaqa holat bo'lyapti? Siz oddiy qora sifatida, o'qituvchi sifatida ayta olasizmi? Hozir 4-chi sinf narsasi 2-chi sinfga, 2-chi sinf narsasi 4-chi sinf miyasiga singishi. Bizga kompleks sinf qilib berilgan. Mana shu 45 minut dars davomida ham 2-chi sinf bilan, ham 4-chi sinf bilan o'sha yangi mavzu ustida, o'sha o'tirgan mavzumiz ustida ishlashimiz shart. Ulgurmay qolamiz, to'g'ri? Darsdan keyin qo'shimcha shug'ullanib Sizga qiyinchilik tug'dirmaydimi? Sababi hozir bitta misol keltirib bera olasizmi? Hozir qaysi sinfga dars o'tyapsiz? Keyin orasida qaysini 2-chi sinfga o'tyapsiz? Yo, hammasi bir xil narsa ketiryapti, bir xil programma asosida. Yo, programma bir xil emas. 4-chi sinf programmasi murakkab va mashg'ulotlarni 2-chi sinfga turga e'tibor bergan vaqtda 2-chi sinfga qarab kelishdan kerak bo'lib qoladi. Ikkita bor kuchimni tashlasammi, boshqa chunki to'rt nazorat chiqib ketadi. Qiyin o'tish, lekin kompleks sinf bola soni yetmaydi deb ajratib qo'yaman.
Maktab o'qituvchilaridan birining aytishicha, maktab binosining qurilishi uchun davlat byudjetidan 200 million so'm ajratilgan va ayni paytda ish boshlab yotibdi. Direktorlar yo'qmi? Direktor o'rganib ketgan. Men jurnalistman, Azam Xo'jaqulovman, Effektuzdan. Siz kim bo'lasiz? Zafozay. Ha, bizda bir murojaat bor edi. Men bu filiallaringiz bo'yicha yangi qishloqdagi kattalar bilan gaplashay, sharoitlar. Demak, o'quvchilar haqida bir ma'lumotlarni sizdan ola olmaymiz-da, siz zafoz bo'lsangiz, to'g'rimi? Direktor bor, shuxona mehmonlari bor. Zam direktor bor, Komil bor. Yo'q, bu yerda direktor kerak deb gaplashay. Zavuch bor, o'qish anolari shuxona o'tgan. Ular yo'qmi ular? Ular hammasi Rayna ketgan. Yetirib ketishgan. Ha, yaxshi bo'lmiz biz narigi yangi qishloqqa boraylikcha. Texnika taraqqiyotining chegarasi bo'lmayotgan zamonda Yakkabog' tumanida ko'ngli o'ksik o'quvchilar loy suvoqli binoda tahsil olishga va O'zbekiston sharafini yuksaklarga ko'tarishga tayyor. Ammo ularga yordam kerak. Effektuz mavzuga yana qaytadi. Azam Xo'jaqulov, Davron Xolboyev Effektuz uchun Qashqadaryodan maxsus tayyorlandi.